Assalomu alaykum hammaga. Mana Xudo xolasi jumaga masjidga ketyapmiz. Yo'lda mana suhbatlashib, millatli bolalar bilan. Hozir bugungi darsdan Abdulazizdan qisqacha bir xulosa eshitamiz. Assalomu alaykum hammaga. Nima bilan shug'ullanishingiz demak? Abdulaziz ismim. Qurilish mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Asosan skriti lyuk deyiladi. Shartta oldidagi ko'rinmas eshiklar ishlab chiqaramiz kafel orqasida. Bugungi darsdan xulosamiz faqat o'zimizni ustimizda ishlab ozgina xodimlarni ustida ishlashni ortiga surib qo'ygan ekanmiz. Shu narsani hozir amin bo'ldik bergan savollardan. Undan keyin asosan o'sha o'zimizni komandamiz ustida o'zimiz ustida qanaqa ishlasak xuddi shunaqa ishlashga barobar harakat qilishga harakat qilishimiz kerak. Maqsad aniq qadamlar bilan ko'rsatib bera olish. Bugun nima mavzu bo'ldi o'zi? Bugungi mavzu o'zgarishlarni qanaqa xodimlarga yetkazish mashqi bo'ldi. Oson mavzumi o'zi? Juda ham qiyin mavzu desa ham bo'ladi. Biz uchun sababi bu mavzuni har bittasini chaynab tushuntirib berish aytyapmiz-ku bizani xuddi til bilmagan odamga inglizcha gapirgandek bo'ladigan o'xshatsa ham bo'ladi. Ana asosiy lifehack insight. Nima qilsak xodimni oson qabul qiladi o'zgarishlar. Asosiy fokusi raqamlarda ko'rsatib berishga harakat qilish kerak ekan xodimlarga. Masalan bu oy 5-chi nima bilan marja bilan chiqganmiz, keyingi oy shuncha foyda bilan chiqamiz. Agar shu ish qilsa degan yosh bola tushunadigan tilda reportajlarni davom etamiz, xohlasa.